O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligida Buyuk Britaniyaning nufuzli kompaniyasi vakillari bilan investitsiyalarni jalb qilishga qaratilgan uchrashuv bo'lib o'tdi. Muzokaralar davomida tomonlar o'rtasida neft-gaz, to'qimachilik, qishloq xo'jaligi hamda qurilish sohalariga ilmiy tadqiqot ishlarini joriy etish bo'yicha hamkorlik memorandumi imzolandi. Ilm, izlanish bo'lmagan joyda rivojlanish, fan yutuqlari tadqiq etilmagan sohada hech qanday yuksalish bo'lmaydi. Bu fikr uchrashuv davomida bir necha bor ta'kidlandi. Iqtisod fanlari doktori professor, Nyu-York fanlar akademiyasi akademigi Murtazo Rahmatov ham Petromarus kompaniyasidagi faoliyati davomida doimo ilm-fan yutuqlarini sohalarga integratsiya qilish masalasini ilgari suradi. Petromarus kompaniyasining asosiy faoliyati sanoatning bazaviy sohalarini moliyalashtirishga qaratilgan bo'lib, neft-gaz, sement, to'qimachilik, qishloq xo'jaligi qurilish konstruksiyalarini tayyorlash yo'nalishlarida ish olib boradi. Muloqot chog'ida mazkur kompaniya ayni sohalarga ilm-fanni integratsiya qilish jarayonlarini moliyalashtirishga qiziqish bildirayotgani aytib o'tildi. Tomonlar hozirda o'zaro moliyalashtirish uchun tematik ilmiy tadqiqot va innovatsion loyihalar ro'yxati shakllanayotganini ma'lum qilishdi. Agar ilm bo'lmasa, bilim bo'lmasa, hech narsa erish bo'lmaydi. Shu uchun mana shu birinchi qadam ilmdan bo'lish kerak. Agar integratsiya bo'lmasa, hammasi birlashib, sohalar birlashib, katta mablag'ga ega bo'lmasa, katta kuchga ega bo'lmasa, innovatsiyani qo'llash juda qiyin bo'ladi. Integratsiya bo'lgandan keyin innovatsiya qilish uchun katta imkoniyat yaratiladi. Hozir bizlarning kompaniyamiz misolida klasterlar sohasida juda katta ishlar olib borilyapti. Mana shu integratsiya shu natijasida katta innovatsion g'oyalarni, innovatsion nazariyalarni ilm fanni ishlab chiqarishga tatbiq qilishga imkon yaratildi. Innovatsion vazirligi bilan birgalikda mana shu ishlab chiqarish fan yutuqlarini ishlab chiqarishga tatbiq etib, shu klasterlarimizni rivojlanishi bu juda katta natijalarga erishadi. Sohalarda yechimini kutayotgan masalalar ko'p. Bu borada ilmiy tadqiqotchilarning, olimlarning tajribasi, takliflari har jihatdan qo'l keladi. Yurtimiz olimlarining ilmiy salohiyatini ayni sohalar rivojiga safarbar etish maqsadida qishloq xo'jaligida, tekstil sohasida, qurilish va neft-gaz sohasidagi loyihalarga tanlovlar e'lon qilinadi. Maqsadimiz olimlar shu tanlovlarga qatnashib, muammolarini ilmiy tarafdan yechishga yordam berishi. 15 milliard so'm miqdorida Petromarus kompaniyasi hozir mablag' ajratyapti. Va shu bilan birgalikda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ham qo'shimcha 15 milliard qo'shiladi va 50%da 30 milliard atrofida loyihalarga e'lon qilinadi. Olimlarimizdan kutib qolamizki, shu muammolarni o'z malakasidan kelib chiqib, bilim salohiyatidan kelib chiqib, hal qilishga yordam beradi. Uchrashuv so'ngida innovatsion rivojlanish vazirligi va Buyuk Britaniyaning Petromarus kompaniyasi o'rtasida 4 ta yo'nalish: neft-gaz, to'qimachilik sanoati, qishloq xo'jaligi hamda qurilish materiallari sohasiga fan yutuqlarini birgalikda tatbiq etishga qaratilgan hamkorlik memorandumi imzolandi.